Assalomu alaykum, Zara.uz kanalining obunachilari. Bugun man sizlarga Dehqon bozoridagi Shahlo magazini обзор etib beraman. Bu magazinimizni bilmagan odamni o'zi yo'q. Shundan man sizlarga adresini tushuntirib beraman. Adresimiz bunda avtobus стоянка, hozir bu yerda qurilish bo'lib turibdi. Avtobus стоянка dan to'g'ri kelaverasizlar va ina shu ina magazinga kirasizlar. Hozir скидка da bo'lib turgan narsalarni ko'rsatib beraman. Magazinni ichiga kiramiz va birinchi bo'lib Shahlotkani o'zi sizlarni kutib oladi. Assalomu alaykum. Bugungi скидка baholaringiz bilan tanishtirib berasizmi bizlarni? Zo'r bo'lib turibdi. Ishontiramiz. 100 000, 90 000, 80 000 qatorimiz, o'sha uch qatorimiz bir-biridan qo'shma sumkalar скидка etganmiz. И 180 000 so'mlik sumkalarimiz ham 125 000 so'm скидка ga tushirdik. Hamma yerlari замок, качество si zo'r. Оригинальный сумочка larni 125 000dan. Qo'shaymi? Butun qo'sha ekan. Yoqdimi? Bunda yana kattasi зонтик sig'adan, xalat sig'adan, suv soladigan sumka. Bundan katta versiyasida. Yana bu sal kichkinaroq, bu sal kattaroq. Bularimizni bunda yana однотонный lar ham bor. Narxlari bir xil. 125 000 so'mdan beramiz. Yana qaytib berasizmi скидка etib tushirib? O'zi 170 dan 125 скидка etdik. 126 lanasini klientlarimiz kelaversinlar. Bizda yana birisi bormi? Qaysidan? Ha, Zara Uzda bizani odimizdan aytib kelsangizlar, sumkalarni yana bahosini tushirib qaytib beradilar. Kelaversinlar, shunga лакированный hamma yerda 170 dan sotilingan sumkalarni 150 000dan olsalar bo'ladi. Скидка etdik. 20-iyungacha qo'ydik скидка larimizni. Shunga qo'sha sumkalarimizni ham скидка etdik. Bunga telefon sig'adi, бумажник sig'adi. И kattaroq размер da. Tutganda ham shunday qo'shay bo'lib turadi, qarang. Yoqdimi? Dim Sizga qo'shay ekan. Yoqsa, подписчик larga ham yoqadi, dim qo'shay narsa. 150 000dan скидка etganmiz. Mana xohlasalar, yana kattaroq o'lchamdagisi ham bor. Ремень larni qistirmay qo'yibmiz. Ina цвет lari dim qo'shay, qo'shaylari bor. Qarang, Shahlo opa, endi o'qish vaqtimiz ham yaqinlashib kelayotir. Student qizlarimiz uchun qaysi sumkalarni скидка etib и обзор etib berasiz? Studentlarimiz uchun ina shunday daftar, kitob sig'adigan versiyalari bor. Bularimizni 100 000dan qo'yib qo'yibmiz ina. Bularimizni esa ina shu damirlari qoraymaydigan versiyalari bor. Bular 150 000 so'mdan qo'yib qo'yibmiz. Nafaqat studentlar, balki ina o'quvchilarimiz uchun ham shunday qo'shay ryukzaklarni olib keldik. Sifatlari dim zo'r, чистый корейский variantda. Bir yil, xudo xohlasa, yaxshi xizmat etib beradi bolalarni. Ina qo'shaylikini qarang. Yana orqalari, ina bular massajni etib ishlangan, qarang. Bolajonlarni o'ylagan мамаша lar, родитель lar bo'lsa, shunday массажный papkalarimizga ham bellari og'rib qolmaydi. Birinchi klasslarda agar papka ko'targanda qiynalib qoladilar jussasi kichik bo'lib. Shularimiz uchun dim yaxshi. Bundayna hozir moda bo'lib turgan labubudan keldi bundayna, qizlar. Narxlari ham qimmat emas, sifatini loyiq. Hozir moda bo'ldi labubular, xohlasalar bundayna brendli чехол larimiz bor. Bu ham katta daftar, kitob sig'adi, rasm daftarinicha sig'adi. Orqasida qo'shay bo'lib turadi. Kir mashina solib yuvib ishlataveradilar, dim zo'r narsalar. Qizlar, qaranglar, bu do'konda sumkalardan ham tashqari shunday parfyumli narsalar ham bor и kichkina kichkina minicha sumkachalarimiz ham bor ina. Har xilidan bor. Bular bahosi necha so'mdan? Коробка dokumentlarimiz bor, без коробка dokumentlarimiz bor. 75 000dan boshlanib, 150 000 so'mgacha davom etadi. Коробка dokumentlarimiz shu 150 dan bo'ladi. Bu yerda esa 75 000 so'mlik qo'shay mazzalar bor, masalan. 75 000 so'mdan olsalar bo'ladi. Ana. Shularni hammasi 75 000 so'mdan qaytib 75 000 so'm. bermaysizmi? 75 000 so'm o'zi eng окончательный bahosi aytib qo'yibmiz. Bu mazzalar ichida 75 000 emas. Iman, qarang mazzalar. 50 000 so'mdan bermaysizmi bu mazza sumkalaringizni? Ortadan gaplansam o'rgandingizmi? Ha, mazzalikini qaranglar bu sumkani. Qo'shay narsalar. Bo'lish bahosi? Alın, sizni klientlaringizga 70 aytib beraman. Lekin sizni aytib kelsinlar. Bo'ldi, tamom. Zara Uz deb man aytib kelsangizlar, eshikdan mozza sumkalarni Bularni hammasi hammasini 70 000 so'mdan aytib 70 beradilar. 000 dan скидка qilib qo'yibmiz ana. Siz uchun lekin 20-iyungacha kelsinlar. Bo'ldi, tamom. 20-iyungacha kelsalar, shu 70 mingni oladilar. Shunday xo'shay mazalarni, Guccilarni hammasini. Endi bu yoqda мозги духи larni ham ayting endi. Shunday мозги духи lar, Rexonalar, sheyxlar bor. Уже davlatmidan Rexonamiz tugadi. Eng хит продаж mahsulotlarimizdan. Bu yerda parfyumeriyalarimiz, лечебный kosmetikamiz bor. Tiande firmasiniki. Yuzini oddiygina shunday умывашка lari bilan yuzlarini, ajillarini tekizlab beradi. Bu yog'li yuzlari, bu сухой yuzlarga tushadi. Keyin skrablari bor buni yanında. Skrablar yuzdagi o'lik hujayralarni olib, yuzi qorayib yotgan, ajin bosib yotgan yuzlarni tekizlab beruvchi vazifani bajaradi. Shunday лечебный kosmetikalarni bizani do'kondan topsalar bo'ladi, xohlasalar. Kollagenlarimiz ham bor, yoshartirib, organizmni tetiklashtirib beradi. Oyoq og'rimaydi, kuni bilan бодрый yuriydilar, charchamaydilar. Ko'p ishidanlar dim yaxshi. Bularni bahosi necha so'mda? Bularimizni ina bu умывашка larimiz 28 mingdan siz uchun. Bularimiz yana 55 edi, ana siz uchun 50 mingdan aytib beramiz. Bizda лечебный balzamlar bor. Soch sinib yotgan, kuydirilib tushib yotgan sochlar uchun yana жимшельli balzamimiz. Soch tushishini yo'qotib, qalinlashtirib beradi. Ichidan qarang. Isi nechik? Isi dim mozi bo'lib chiqib turibdi mana. Женьшень isi keladidan. Ina. Yarim kilo 6 oyni azzab ishlatadilar. Зато лечебный narsa. Oqargan sochlarni qoraytirib beradigan keyin shuning balzamlarimiz ham наличие da bor. 170 mingdan sotilgan, 95 mingga скидка ga tushib turibdi. Uchun esa bu firmani narsalarini скидка da hamma yerimizda sumka aytjakmiz. Shuning uchun скидка da vaqtida darrov kelib olib qolsinlar. Shuning qo'shoy narsalarni. O'zi оптом bahoda sotadilar, lekin yana скидка etib bundan ham оптом baho qo'yib berdi hamma narsalarni. Ko'rib turganlaringizdek, man sizlarga zo'r оптом baho magazinni ko'rsatdim. Like bosib, подписка bosib, mani поддержка etasizlar degan umiddaman. Yana sizlarga nechka обзор larni, qaysi magazinlarni, novlarni скидка bahoda обзор etib berishimni xohlasangizlar, kommentariya yozib qoldiringlar. Поддержка laringizni kutaman.